Alo, Jiga. O, alo. Qayerdasan? E, mahalla oldiga kelib qoldim, o'rtoq. Topdingmi? Yo'q, de, topolmadim. A, man topdim. Rostdan. Qayerda ko'rishamiz? Aka, uy oldida bo'laman. Bo'l, o'sha yerda turib hozir olib borib beraman. Ha. U mening qahramonim. To'xta, to'xta. Ko'rma buni. San topolmading, man topdim. Buni qidirish o'zi bo'lmadi. Butun shaharni aylanib chiqdim. Benzin ham tugadi, pul ham tugadi. Qimmatga tushding. Voy, bu boqmay qursin, hop, beraman o'sha pulni, nechi pul? Puling yetmaydi. Hozircha mashina olib tur, keyin qolganini hal qilamiz. Puling kerak emas. Buni san uchun qidirmadim. Bu jiyanga. Katta bo'lsa, jama amaking sovuqda mana shunaqa do'cha olib kelgan deb aytarsan. Shu shart bilan. Rahmat, o'rtoq, baraka top. Bo'pti. Ey, hozir tez chiqaman-da, bitta xot-dog ham olib berarsan. Yaxki. Agar hozir yana gapirsang, do'changni olib qo'yaman. Yo'qol.